Assalamu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Sankt-Peterburg shahrida video blogerlar yig'ilishi bir Navruz o'tkazishdi. Bunda mehmon bo'ldik. Keyin hamma video blogerlar shu Peterdagi video blogerlar yig'ilib, qizg'in suhbat bo'ldi. O'sha suhbatni sizlarga qo'yib ko'rsatmoqchiman. Keyin yana kichkina reklama do'stlar. Moskva shahridagi yurtdoshlarimiz uchun ishonchli patent prodleniya, registratsiya, kirdi-chiqdi, pasport perevod va hokazolarni metro Marinoda Jonbek Ro'ziyev do'stlar telefon raqamini ekranda ko'ryapsizlar. Bemalol dokument masalasida murojaat qilishingiz mumkin. Endi esa videorolikni boshlaymiz do'stlar. Navruz bayram tugadi. Mana blogerlar bilan o'tiribmiz. Bu yerda hamma iPhone, Oybek Rayimberdiyev, sizning kanalingizdan aka? Mr. Ikrom. Ha? Mr. Ikrom. Mr. Ikrom TV. Shu. Nima gap? Uzbom. Ya brateni. Endi bir kanal aytdi. Rasm qoldi. Bekorchi. Qanday o'tdi mana siz sizning kafeingizda qildigan mana shu qanday o'tdi taassurotlar kutilgandan 100 ming barobar zo'r o'tdi haqiqatan boshlanishi qanaqadir g'alati boshlandi qanday g'alati boshlandi nima deganingiz g'alati boshlandi qanday bo'lmasdi yetti oy yillab boshlanmagan bilmagan holat bilmagan holatda boshlandi xullas biz nima desam bo'ladi nimani rashitoyt qilmagandik odam juda ham ko'p keldi hozir uzrimizni aytmoqchimiz chunki juda ham ko'p odamlar kelishdi joy yo'qligini ko'rib qaytib ketishdi uzr bilmadik kutmadik bu narsani xudo bo'lsa yanagi yil yana blogerlar ham mana qo'zamiz yig'ilishib bir katta joyda bir boshqacha qilsak yaxshiroq bo'lar ekan siz nima deysiz mana bu sizni nimangiz debdi zadumka bitta ideya shunaqa bo'lib ketdi bunga endi bitta o'zim boshqa atrofdagi odamlar hammay qo'llangancha birovimga oxirgi momentda joy topib bergan bola shu oxirgi momentda haqiqatda usiz ko'chama ko'cha yurgan haqiqatda bordik ko'chada yo'q bo'lmaydi nima tushuntiringda nima uchun ruxsat bermaydi endi rossiyani qonunlari shunaqa ekan biz hech narsa qilolmaymizda mana endi biz bo'lmasa faqat majeyga o'xshaydi nimani to'g'risidagi joy ajratgandikku elib qozonlar qo'yib ketganmiz o'sha yerda qilamiz deb ertalab 9:00-10:00 kutdik telefon qilib bittasi davay deydi qilaver deydi jumanjon bittasi yo'q hozir telefon keladi o'shanga 200 mingmi qancha ishtirof bor ekan man tomoni bayram ham g'alatib qolmasin deydida joy qidirib sumalak xullas boshqa joyda bo'ldi to'rt joyga ko'chdi ha sumalakni boshqa joyga chiqib ketib to'rt joyga ko'chib oxiri mulomga molodes joyi shunaqa xalqni berdi xudoga shukur haligi joyda kechasida yomg'irlanib qochib bir nimalar qilib qoldikda atak kepish shumalar shuning uchun ham shundan chiqdi ko'pchilikni rizqi borda ko'pchilik osh ham cho'tki chiqdi oshpaz qaynatib men tatimadim men tatimadim biz tatimadim bittasilarmizeng qizig'i mana hozir zo'r o'tdiyu shunday kiryapman sumalak olgan aka hammamiz mashinada bir biri bilan mashina emas mashina qanday qilsa bo'lardi bitta haligi mahallaga molokok kelsa turadi очередьga shunaqa qilib turgish ilojisi bo'lmadi mana как restoran egasi biz bu narsaga haqiqatdan juda harakat qildik ochirib qo'yishga mana metrogacha bo'lardilar yo'q chiroyli bo'lardi hamma oldik harakat qildik iloji bo'lmadi oshga mashincha odam turibdi endi nimaga ha endi bitta narsa bu yerda osh emas ko'pchilik sumalak qiziqtirdi meni fikrimcha osh beradi hamma kim misol uchunda shunda oramizda o'tirgan akaga shunday yuzlanib oxirgi marta sumalakda shunday ustida qachon yegansiz mana ko'rdingizmi bu kishiga o'xshagan musofirlar ko'p deb endi kamida 5 yil 3 yil yurgan o'shalar bu ochlikdan emas anaqadan emas bir nima deydi boshqa bir
Sumalakka ishchi yo'q. Mana shu qiziquvga endi siz qaq restoran nimasi ozgina poryadga qarab qo'yishingiz kerak. Mana akam bilan kirib ketyapman. O'y, qilib qo'ygan odamlar olsin deb tortilib ketilyapti. Bu prank edi. Başı gapırdı, başı olsa ente prank edi. Gapırdı. Kirdik, sumkada 5 kişi kirdik. İşte o kırganımız duramız. Aaa, borup, koşuşun olduğu borup kaldı. Yani, ben çıkamam desem, yol veriyorlar desem, ya şuna çıkarıp koştum. Çık gittim ki. Peki zor böyle, adamla Rostan kutuşken eken sumalaki. Ko'p odam rizqi bo'ldi. Hammaga yetdimi sumalar? Nishda keldi. Yo'q, yetmadi. Hozir ham yo'q. Hozir ham kelib ketishyapti hali. Qozon tagini yaratib ketishdi. Yo'q. Hattoki achqi hozir qozonni tayini yaratib jo'natdi odamlarni. Demak, baribir buni boshqacharoq qilish kerak ekan. Endi yanagi nima, kimda qanaqa taklif bor ekan aytadilar o'zingiz. Hozir yana bir nima taklif. 30-chi kuni bundan ham kattaroq bo'lyapti-da. Sumalay ham bor ekan u yerda men. Qayerda? Yo, diaspora. Aljon akaniki, ha? Adashmasam. Xo'p, shu reklama qilib odam chaqirsak bo'ladi, lekin ular 2 ming ta odamga mo'ljallangan 5 ta xalq bo'ladi edi. Qirg'iz, o'zbek, millat, 5 ta millat. Xo'p, 2 ming ta odamga mo'ljallangan, lekin reklama qilsak 2 ming ta emas, 10 ming ta ketsa. Ulgurmagan odamlar, yo'q, yiyolmagan odamlar. Yiyolmagan odamlar. Ulgurmay qoldi blogerlarda nima sumalayga. Lekin orzuingiz bor shu sumalay yeyishga. 30-chi kuni biz любой Rustam Rahmonov Instagramida chiqishi mumkin. Nima gap Instagramda? Atak blogerga ko'chiyapti. Ko'p blogerlar boradi. Lichni o'zimiz ham ana shu yerda bo'lamiz. Boringlar. Adres, qanaqa adres? Hali ma'lumot adresini men. Adresi boyaga Aljon akaning ofisi, siz bilasizmi adres? Beroring. Ali ofis adresini bilmayman. Orqasi. Borganmiz o'zimiz uch oy. Sabina gipermarketman menda. Metro nima edi? Komendantskiy. Komendantskiy. Metro komendantskiy. Demak, o'sha komendantskiy o'zbeklar, demak, o'sha kuni 30-chi kuncha yana bitta sumalay yurgizib olsa ham bo'ladi. Ha, yurgizib. Yo'q, davom. Ana, yasanga 9-chi may. Nima tashkilasi bo'ladi? 9-chi may. Xullas, 9-chi mayga nima tashkil qilsa bo'ladi? Piknik qilsa bo'ladi. Birinchi variant. Ikkinchi variant kimni mashinasi bo'lsa, mashinada bayroqlarni qo'yib, qo'yib, kortej qilsa bo'ladi. Ro'yli qilib parad qilsa bo'ladi. Yo, taklifinglar bo'lsa, kommentariyada yozinglar 9-chi mayga. Ranger Rover o'tgan yili 9-chi mayda supermarketda bo'ldi. Ular bilan o'zbekcha milliy kimni chiqdik. Samki, bo'ldi, zamorni. Endi uncha o'zimiz qilishmiz. Paraddan keyinchi qayerga borish piknik qilsa bo'ladi? To'g'ri. Oshingiz bor. Yangiga boribmi piknik qilsa bo'ladi? Endi biz komendariyaga yo'lishadi, balki kimdir joyi bor, ko'pchilikka mo'ljallangan o'sha joyda qilarmiz balki. Joy takliflari bo'lsa ham marhamat yozsin. Joy takliflari bo'lsa. Endi biz bu ishlarni nima uchun qilyapmiz? Biz bitta meni fikrimcha bizning maqsadimiz mana shu yerdagi musofirlarni birlashtirish. Bir-biriga mehr qo'yish. Akam kanaliga ham obuna bo'linglar. Hali yo'q, kanal yo'q. Yo, akam bo'ladi bu kech. Uzmix nima? Uzmix TV. Uzmix TV Shavkat Boy. Qisqasi, do'stlar, mana hamma blogerlarni Piterdagi blogerlar bilan bo'lib o'tiribmiz. Hamma bir qisqasi, bundan faqatgina xursandmiz. Moskvada blogerlar kimlar bor hozir Moskvada? Moskvada kim bor? Moskvada o'zi bor. Texnolar ham sotib ketgan. Kimga aytyapsiz? Sotdim ya. Sotib ketgan. Sotib ketgan. Hech kim yo'q Moskvada. Xullas, hamma Piterdan-da, bo'lib bilaman. Ular bugun kun juda ham yaxshi, yoqdi. Kimni qanaqa emotsiya bemalol bitirsa gapirsiz. iPhone gapirmadi, chota iPhone ham gapirtiringlar. Ну, Sumalay zo'r bo'ldi, mazza qildi. O'zbekiston. Aka, Sumalayda haqiqatan 0 dan boshlagan uzmon bollari o'sha yerda bo'lishgan hamma xizmatlar. Biz prosta 5 yil yurgandik. Yemadingiz. Na osh, na Sumalay. Ha, yana ko'pilar xafa bo'lyapsizlar, misol kimdir yemagandi. Hali o'zimiz ham to'g'risi, men o'zim ham yegani yo'q. O'sha yerda Sumalay yegan. Na osh, na Sumalay ishtim yegan. O'sha yerda. Yo'q, biz o'zi yegan emas, xizmat qilgani kelgan. Egasi. Akalar bo'lsa yemaganlarga bor. Xalq mazasi. Mana hammadan oldim men. Xuddi shu narsani sezib turib. Siz kimsiz o'zingiz? Birda o'zidan keyin. Ko'p yaxshi. Ey. Siz belki
keyin yotib olay. Yotibman vaqtlar kelmadi. Hakiki yol basi bade turibdi. Farshiy yol basi. Nega? Nega yo hakiki? Ey, ko'p narsalar. Hakiki narsaga yo'l basi nomidan kelgan bo'ldi. To'g'ri. Bu ko'p boshini qolishar. Rasmga qo'yibdi, g'lamniga, rasm telegram, rasm turibdi yo'l basi. Oke, tanıdınız mı dedi? Ha, tanıdım dedim. Bundan ki, bak yol bastır olan da gözü. Tanıdım dedim. Yani bunlar... Ne degen? Çekildin ki yol basmazdı. Harika konuşamaydı. Buralım, buralım da vakti yok. Uzige telefon kılıyla kütüledi dedi. Yok, vakti yok. Yok, yok, toptan, toptan. Vakti yok, mama ne etti? Doğru, screenshot. Ha, masalarında, buralımda numarı yok. Bilgen ben numarıdan çıkıyorum. Buralımda numarı yok. Benim de sınav adamı. I think. Это фанга қара, сан кимсан? Айт адресини тоқтатдан. Ҳозир мен метрдан чиқади, шуна метрдан чиқиб, айт адресини сомос галереядан манди. Тоқтатди, ҳозир бораман сом. Ака, мен сизга деди. Мен сизга тўғри чиқдирдим деди. Айт адресини. Адрес галереядан манди деди мен сизга. Бўпти деб, эртага вақтинг бормасам, бор ака, любой время деди. Бўпти ака. Бо эни неки чиқасиз сом? Бўпти. Ким турпа? Qaydasan desam, mən Moskvadaman, Kremldaman. O, o sıraza, mən sənə Bülkündən kəgəm. Şəhər tez gəlir. Kim özü? Ay, yana bir həqiqət. Siz ukə bu narsa sizə zor piyar bu. Şöyle mi? Siz gəldi alor ya gəldi var. Yox, hater bu. Yana bir təsnə etdəman. Həmmə bloqerə yazardı. Hər bir tə podpiskə 3 rubl töləyəmən. Ben şu balı şu üçünü bulduyken her hafta patates çıktı. Hatta hatta hoşuna boktu. Kim düşün bu dedi? Kolu yaptı. Ya ama kendi yansı o dedi. Ben şu balı, ben şu balı. Ozan bulmasam. Kaçı bunu dallayın? Gıt. Ağa bakarında. Ben umum ağa. İşsiz balı olsam. Üç rubeldan patatesçiler getirdi diyorsam. 1060 da patatesçi buldu. Eğer Ozan Hamas 3 rubeldan dolapçıksam. Oho. Karan yok. Siz kanal izleyin. Ne umunu mu? Cemalettin Van kanalı. Van? Ye? Yere nerede var? Ayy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 
Moskvaga bordingiz? Qayerga bordingiz Moskvaga? Moskvani Domedovetskga bordim. Domedovo yo'q unaqa. Domedovoga bordim. Domedovoga bordim. Metroga bordishgan ekan, hop deb boringlar. Taksida bordik. Qayerga Domedovetskga qayerga bordik? Video qo'yib, aka, video qo'yib turib. To'xta. Manga mandoqli yo'lbarsman deb kelganda man o'sha kuni o'z jag'im chiqib, asab buzilib, rosa gazni berganman buni. Uyinga bor. Lekin, ha, undan keyin lekin hozir sumalay nimasimi? Boshida addushi yugurib yurgan bola mashin. Lekin gap yo'q, prosta xizmatiga gap yo'q. Bitta narsa biz mana hamma blogerlar yomonlab yozganmiz, onasidan ketib so'kib yozganmiz. Yo, yo, yo. Akamoli, sanoli. Yo'pas, yo'pas. To'xtang. Siz shuncha yozdingiz. Ye galeriya. Lekin siz blogerlar orasiga. Yo, yo, yo. Yo'q bilanam ko'rishgan. Sökülüyor. Sökülüyor yazmıyım ben demek hemen feryada. Ama bu böyle bilen hakikaten Maskeva Vazge atletkigende Maskeva Vazge atletkigende bu böyle bilen boğlanışsın bu böyle bilen. Devay yazman geldin ama. Maskeva WhatsApp numara. Bu yoksa yazman geldin. Sizi kalmanı kıyıp kıyıp. Yok söylüyorsunuz değil mi? Lege, bana siz çünkü buradan verip yürüp de yine siz Google dese bloggerlar bu işi bas ya. Sökerim. Hozir bu yerda qo'llasak hamma so'kadi. Endi qaraylik. Hamma o'zsog'a. So'kib yozmaylar mana bola. Premier qilib ko'rsatmas sizlarga so'kib yozmaylar. Mana kamera. O'zbek bloggerlar orasiga qanday kirishni yo'li bu. Qizlar akalar menga taymalama yo'nalishni topib oldim.
Shuhrat Musayev deganim bo'ldi bu yerda. Endi buncha aytdim, "Uka, meni tinmasang bo'ldi, hayotim zo'r" dedi. 5 vaqt namoz o'qib, aytdi, "Omad bo'lsin." Nima, nima bo'lgan? Hali millionni gapidan o'tdi, anu aytdi, "Assalomu alaykum." Meni so'kib ketdi yo, lekin. Nima uchun? Videosini boshqacha nomlab qo'ygan ekan. Oxirida bitta proofni kelgizib qo'yib, video boshqacha nomlangan ekan. Endi akamamga ham bir trend bo'lsin, atvetlashaydi bir chiroyli shou qilaylik deb turib, bitta video chiqarsam, hali aka efir ko'ray, erkak uzbon. Mayakka qaradim. Kim qiz hali aka uspokoitelni berish kerak-da, bor. Keyin chiqdim aka, bunaqa emas, akachi dedi. Gaplashsam, "Jon uka, tegishmagin, men o'zim yo'nalishimni topgan odamman. 5 vaqt namoz o'qiyman" deb jang namozlar bo'ldi aka. Shuhrat Musayev mastanimadim lekin. Mastanimadim lekin. Nalsan yursin. Lekin gapga shunchalik mana birga bo'lib bitta joyda o'tirib suhbatlashib o'tiramiz. Shuningizga xursand. Biz hammamiz xursand bo'lsak kerak, chunki Navruz bayramini nishon qilmoqqa ko'tarinki qaytib nishonlash qamagan nasib qilmagan. Sumalakka kutganlar qancha? Rostdan kutganlar qancha Sumalakka? Shuning uchun hech kimni so'kib yozmaylar. Ona ota-onangizdan so'kmaydi, o'zini so'ksinglar, ota-onangizdan so'kmaydi. Yo'q, so'kishdan nima foyda bor? Mana endi qarang. Mana ko'rdilaring, blogerlar ham odam. Blogerlar yaxshi ishlar qilyapti. Nimaga so'kasizlar shularni? Deb so'kmaylar. Undan ko'ra. Bo'lar ekan. Hozir fundamentda bloger bo'lishgan. Undan ko'ra qo'llab-quvvatlanglar. Bular ham. Bular ham odam. Ol nayezdi. Planni nayez bo'ldi. Shavkat boy, xudo xohlasa kelasi yil siz bilan Zebrovga boramiz. Nasib, nasib. Zebrov qayga bu? Nima degani endi u? Qatqildi gapni chiqib. Zebrov. Bu bitta kino bordi. Hamajon hayvonot chiqib ketdi. Shavkat boy, yo'lbarsdi edi, bor Zebrovga, Zebrovga. Bu uyimdan bu xonasidan u xonasigacha metroda o'tamiz dedi ko'rib kinoda. Ana o'sha Shavkat boy shishib oladi. Voy, nima bo'ldi? Ha, hozir aytdim. Mana shu bola bilan o'zingiz, mana shu bola o'ling bir narsa desanglar. Yaqin bir narsa keldi desam, bo'ldi hozir. Masalan. Men savol beraman. Ha, savol bering. Ha, endi sizni qanchalik yaqindan bilamiz? Sizning stilingiz vobshe boshqacha. Bugungi bu kostyumim nima majbur qildi bunday kiyimda kelishni? Sizlarga majbur qildim. Sizga ashyo ne deb keldim? Yo'q, endi rostdan jiddiy savol. Sizni majbur qildim. Shunchaki prosta bunaqa kiyim oldim, bunaqa kiyim ko'p kiymaganman. Lekin yana cho'kayim, kiyishga o'xshaydi. Bunaqa ko'p gapirsa, videomda kiyibman. Yo'q, endi rostdan. Bu videosi qaysi kanalda chiqadi? Blogerlar ajralib turish kerak yo'q. Kimikida? Lekin bu bilan siz o'zingizni yangi stilingizni kashf qilmoqchimisiz? Ha, 3 kundan boshlab. Yo'q, men o'zim yangi stilimni kashf qilib qo'yganman. Kastim olib turib, o'zingizni yo'q. Mana o'rganimni olmoqchi edim. Xolos, Navruzga bir xil bo'lib blogerlar, qora kostyum, babishkalarda to'plashib, shuni o'zgina zo'rlashdi. Bugungi shunaqa rejam bor. Bugun bir xil bo'lmoqchi edim. Blogerlar ham ko'rsatish. So'qlaydi. Mana kimda turibdi. Qarochi, keyingi safar qiladiganimizda, xudo xolisi o'rnidan plan qilib, hammasi va taqdir ishi bo'lish bo'lib bo'lib qilsak, konkret bo'ladi. Ana shu narsaga qo'shilaman, chunki men bu ish qolib ketib, bu ishga yugurib ketamiz. Buni kimdir ustiga yana ish qo'yadi. O'sha ozgina chalg'ish bo'ldi-da. Hamma o'zini ishini bilsa qiynalmas ekan. Birinchi safarga endi ozgina baribir hamma narsa ishni boshlashda birinchisi qiyinroq bo'ladi. Kelasi safarda. Lekin kayfiyat a'lo darajada. Mana 48 soatdan beri uxlamay yurgan bo'lsak ham bo'ldi. Lekin rostdan iPhone siz ham rostdan chekada qolib ketsiz o'z fikrlaringizni. Yetmalaydi. Poproba qilib ko'rdim. Nostalgiya bo'ldi eng asosiysi. Men Sumalakda to'g'risi 2008-yilda ekanman. Oxirgi marta 2009-yil Rossiyaga ketib olganman, o'sha bo'yi yemaganman. Bugun maza qildik. Shuncha kecha atin topolmagan. Shunday bo'ldi, bu nima ovqat?